U bu yerda nima qilyapti? E'tiboringizni qaytarib bermoqchiman. Bu safsataga uni ham ishontirdingmi? Senga necha marta aytishim kerak? Gap bunday emas deb. Mavsum tugagach o'tirib bafurcha gaplashib olamiz. Unga ko'rsat. Nimani? Qara, maydonga chiq. Unga 62-chi uslubni ko'rsat. Tushunarli, u o'ynashni biladi. Videoroliklarini ko'rganmisiz? Ha. Lekin ularni takrorlamoqchi bo'lganimda mayib bo'lishimga oz qoldi. 1-2 yarim lat yedim. Garajni ham vayron qilay dedim. Yaxshi, yaxshi. Davom etamiz. Mayli. O'tolmaysan. Balki u tug'ma iste'dodlidir. Yo'q. Brian, endi unga KJ'ning 35-chi uslubini ko'rsat. Buni hech kim qaytara olmaydi. Hatto o'zim qarab tur. Mayli. Xo'sh, og'ayni. Qo'y. Barakalli yigitcha. Ko'rdingmi? Ha?